uy sharoitida yuzdagi qora nuqtalar, ya'ni chorniy tochkalardan xalos bo'lishni o'rganamiz. Buning uchun bizga ko'p narsa kerak emas. Oddiy hammamizda bor chayna soda, ya'ni iste'mol sodasi va enzimniy pudra, ya'ni enzimniy piling. Bu ham xohlagan firmani enzimniy pudrasini olib ishlatsanglar bo'ladi. Va bizga umyvalka kerak bo'ladi, uyda ishlatayotgan yuz yuvish vositangiz. Demak, bir chimdim osh sodasi, chayna soda, bir chimdim bir xil miqdorda bo'lishi kerak enzimniy pudra va xohlagan yuz yuvish vositangiz. Va albatta, agar ko'pchilikda yaxshi umyvalka, yuzingizga mos umyvalka bo'lmasa, suv qo'shsa ham bo'ladi, qizlar. Yaxshilab aralashtiramiz, qizlar. Ko'pirishi kerak, bu ko'piradi, enzimni hisobiga yaxshilab mana ko'pirtirib olamiz. Ko'ryapsizlarmi? Agar mana shunaqa quyuqroq bo'lib qolsa, 1-2 tomchi yana suv qo'shib yuborsanglar bo'ladi. Qizlarjonlar, mana massamiz tayyor bo'ldi. Buni makiyajsiz yuzga surish kerak. Makiyajni yuvib olasizlar. Yuzingizga yaxshilab hamma zonasiga, ayniqsa burun sohasi, iyak sohalari, chorniy tochka ko'p yig'iladigan joylarga surib qo'yasizlar. 5 minutdan 10 minutgacha turishi kerak. Agar yuzingizlar o'ta ta'sirchan, tez qizarib ketadigan bo'lsa, 1 minutdan 3 minutgacha qoldirasizlar va oxirida yuvishdan oldin qo'linglarni ozgina ho'llab, yuzni ishqalab olasizlar. Ishqalab yuvib tashlaysizlar va albatta esingizda bo'lsin, mana shu mayza ketidan surib qo'yish shart. Sog' bo'linglar.